IELTS yoki TOEFL. IELTS javobi uzoq 2 yoki 3 kunda chiqadi va maza qilib keyin sertifikatni qo'lingizga olishingiz mumkin. TOEFL esa javobi 4 yoki 5 kunda chiqadi va asosan onlayn sertifikat olishingiz mumkin. IELTS asosiy imtihon 2 soat 45 minut davom etadi. Speakingdan tashqari, speakingni o'sha kuni yoki oldin yoki keyin topshirishingiz mumkin. TOEFL IBT esa bor yo'g'i 1 soatda 55 minut davom etadi, speaking ichiga qo'shilgan holatda. IELTS speaking taxminan 15 minut davom etadi va uni siz yuzma-yuz yoki bo'lmasam Zoom orqali topshirsangiz bo'ladi. Insongami? Albatta, examinerga. Introvertlar uchun TOEFL IBT qulayroq, chunki siz bor yo'g'i 6 minut davomida mikrofonga bor dardingizni to'kib chiqasiz. IELTS 0 dan 9 gacha baholanadi. TOEFL IBT esa 0 dan 120 gacha baholanadi. IELTS readingda asosan 3 ta tekst beriladi va ular o'zimiz o'qiydigan gazeta va jurnallardan olinadi. TOEFL IBTda esa reading sectioni akademik matnlardan 700 ta so'zli ikkita matn qo'yilgan va ikkalasi 10 tadan 20 ta savoldan iborat. Xo'p, IELTS nechi pul? 210 dollar. Oy, o, uncha qimmat. TOEFL IBT promokod bilan 165 dollarga topshirsangiz bo'ladi. Rostdan arzonroq ekan. Qolgan farqlarni esa описание ga yozib qoldirdik. Shunday foydali ma'lumotlar uchun bizga obuna bo'ling va yurakcha ham bosib qo'ying.